Ey, kar! Yarim soat bo'ldi taqillatayapman. Nima ochmaysan? Eshitmay qoldim, ada. Qoch yo'ldan. Ey, Ada, nima qilyapsan? Televizor ko'ryapman. Bilaman televizor ko'rayotganingni. Ertaga ishga borishim kerak. Pasaytir. Xo'p. Pasaytir. Onam. Onayna nima deyapti? Eshitilmayapti-ya. Olg'a! Ko'ryapman men, qo'yib qo'y joyiga. Dada, 50 ta turibdi, sal pasaytiraylik. 60 ta ko'raman, pulni ber. Onangni Xitoy sifatsiz deb buzilib qovuradi. Kitobini o'qib ko'raylik, o'sha yerda to'g'ri ko'rsatilgan. Ota senmi, menmi? Yo, menga otalik qilmoqchimisan? Qissa o'tir. Ishlamayapti-yu. Aytdim-ku sizga kitobini o'qib ko'raylik-da. Yo'qol bu yerdan. Yo'qol dedim men senga. Ko'zingga tiqib olaman otverkani. O'zingiz bilasiz, bilganingizni qiling. Nimaga ishlamayapti? La, tokka tiqmabman-ku. Onangni qayerga tutyapsan fonarikni? Qayerga? Onaga tutish kerak. Aytgan joyingizga tutyapman-u. Fonarikdan eplab tutolmaydi bu shalt. Yo'qol bu yerdan. Nima deding hozir? Meni so'kdingmi? Yo'q, ada, siz so'kkanim yo'q. Qara bola lekin eshitib qolsam. Ha o'g'lim. Nima qilyapsan? Instagramda o'tiribman. Turorningni uyi buzib, boshqatdan quramiz. Voy. Biz domda turamiz-ku. Qo'y, boshqatdan quramiz. Maza qildik.